Bugun biz hammaga qiziq bo'lgan Korzinkada bir kun ishlab ko'ramiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Eng katta magazin сеть i hisoblangan Korzinkada biz 3 xil lavozimda ishlab ko'ramiz. Ishxonani pluslari ancha ko'p ekan. Ikkinchi smenda tekin taksi xizmati va обед ham Korzinka nomidan bo'ladi. Birinchi bo'lib biz sotuvchilikda ishlab ko'rdik. Forma rangi qizil bo'ladi. Ishlari bo'lsa, полка larni har doim to'ldirib turish, mijozlarning savollariga chiroyli muomala bilan javob berish va xizmat ko'rsatish hisoblanadi. Aytgancha, shu videoda agar 15 mingta layk yig'iladigan bo'lsa, biz qassob, novvoy va старший lavozimlarda ham ishlab ko'ramiz. Ikkinchi lavozimimizga keladigan bo'lsak, bu kassirlik. Forma rangi oq bo'ladi. Bu yoqda sizlar tez-tez harakat qilib, odamlarning очередь ini kamaytirib turishinglar kerak bo'ladi. Va albatta hisob-kitobda ham kuchli bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ayniqsa yengilga yaqin shunaqa шапка larni ham kiyib olasizlar. Bizani qornimiz ochgandan keyin sekin ovqatlanib oldik va yana ishga tushib ketdik. A uchinchi lavozimimizga keladigan bo'lsak, bu складda ishlaydigan ishchi. Forma rangi серый bo'ladi va bu yoqda sizlar birinchi navbatda mahsulotlarni so'roviga qarab turishinglar va har doim joy-joylariga olib borib qo'yib turishinglar kerak bo'ladi. Korzinkada o'zi oyliklar kartaga tashlab beriladi va bugun biz kassir bo'lib ishlab topgan pulimizni bemalol ko'rishinglar mumkin.